Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Shayxon Tohur tumani Bog' ko'chasida joylashgan. Orientirimiz G'uncha Tinchlik metrosi bu yerda. Uyimiz 4 qavatli uy, 3-chi qavatida joylashgan. Uyimiz 5 xona, 221 kvadrat metrdan iborat. Mana shu terrasamizdan o'zi 100 kvadrat metrdan iborat. Hozir kirurishdan boshlab bitta tushuntirib o'tib ketaman. Bu yerda kirurish vhodnoy bitta eshigimiz joylashgan. Kirishimizi bilan o'ng tomonda bo'lsa, shunaqa lekin kuxnya qilib qo'yilgan. Mana shu terrasamizdan o'zida yozgi issiq kunlarda bemalol oila davrasida ovqatlanib, dam olib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi va mana shu joyimizdan o'zida manzarani tomosha qilib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Juda ham bahavo joylar, bemalol kelib ko'rib, o'zingizlar guvoh bo'lishinglar ham mumkin. Mana shu terrasamizdan balandligi bo'lsa taxminan 5 metrdan iborat va uyimizga kirish ikkita eshigi joylashgan. Xolimizdan kiriladi. Mana shu joyimizdan kirilganda oshxonadan kiriladi va bu yerda ham bitta vhodnoy eshigimiz joylashgan. Bu vhodnoy eshigimizdan yonida bo'lsa shunaqa stroyniy mebel ham qilib qo'yilgan. Hozir uyimizning ichiga kirib, xonalari bilan ham tanishtirib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda oshxonamiz joylashgan. Uyimizdan stroyniy mebellar qoladi. Qolgan mebel texnikalari bo'lsa, ayrimlari kelishilgan holda qoldiriladi. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va mana shu joyda bemalol oila davrasida televizor ko'rib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek, oshxonamizdan devorlariga bo'lsa dekor va plastik ishlatilgan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelli televizor, domash telefon hamma sharoitlar bor. Bu yerda bo'lsa, boya aytayotganimdek, ikkinchi kirish eshigimiz joylashgan. Uyimizni isitish uchun bo'lsa, ikkita konditsionerdan tashqari, mana shunaqa sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Ikkinchi kirish eshigimizdan kirishimiz bilan to'rimizda mana shunaqa shkaf qilib qo'yilgan, garderobniy va kladovka qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu yerda bo'lsa, общий sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va mana shunaqa chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Bu yerda bitta spaniyamiz joylashgan. Uyimizning devorlariga sifatli mushi aboylar yopishtirilgan. Bu yerda bo'lsa bitta katta zalimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa bitta spaniyamiz joylashgan. Bemalol kelib ko'rib, o'zingizlar guvoh bo'lishingiz ham mumkin. Bu yerda bo'lsa bitta spaniyamiz joylashgan. Bu xonamizni o'zini garderobnisi yoki kladovka qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Taxminan 1.5 ga 3 o'lchamda. Bu yerda ham bitta spaniyamiz joylashgan. Bu xonamizni ham shunaqa garderobni qilib qo'yadigan yoki kladovka qilib qo'yadigan 1.5 ga 3 joyi bor. Bu yerda bo'lsa bitta hammom joylashgan. Bu yerda bo'lsa bitta hojatxonamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa bitta shkaf qilingan, mana shunaqa stroyniy mebel qilingan garderobni qilib qo'ysanglar ham bo'ladi bemalol. Juda ham fayzli xonadon, bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hozir ko'chaga tushib bitta mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, uyimizdan atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, masjid hamma sharoitlar bor. Metroga ham yaqin joyda joylashgan. Mana shunaqa bolalar maydonchalari va avtoturargohlarni ham ko'rishingiz mumkin. Mahallamiz ham juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.